Kuyov jo'ralar, maslahat oshini boshlaymiz, iye? Ye, keyin qani kuyov bobo? Men choyxonaga chimchiqni chaqalarni emas, kuyov jo'ralar chaqirganman. Mo'lam mo'ltirab turishini qarasin, sutga to'ymagan buzuvchaga o'xshab. Ha, kecha uylanyapsiz-ku. Ha, dadalarimiz kelishga vaqt bo'lmasdan o'rniga bizlar jo'natib yubordi. Endi birga sizlar bilan to'y haqida gaplashamanmi, sini traktor haqida gaplashamanmi? To'yga bizlar nima qilamiz? Ha, kim nimani ko'taradi? Men ikkita kash olib kelaman. Ikkita pampers mendan. Men 2 litr sut ko'taraman. Men 10-chini ko'taraman. Sen avval istani ko'tarib ol, maymuncha. Men sen dadang to'yiga 200, senikiga 300, sen dadang to'yiga $500 to'yana qilganman. Qusasan. Men siz ham shu payt borni bergansiz. Biz ham o'zimizda borni beryapmiz-da, kuyov bobo. Bovolamada do'lnam chiqaryapsan, pashacha. Yana osham keldi. Ha, kuyov bobo, og'ir ko'tarmang. Belni ehtiyot qiling, belni. Otang o'rta bilan hazillashyapsan, men izi o'ldirib qo'yaman hozir. Tur qiri. Birgacha. Menga qo'shil, menga qo'shil. Menga chimcha, menga chimcha. Tugmajinglar, tugmajinglar. O'zimni yangi kuyovga emas, detsadagi bolalarga kashachilikka bog'cha opadek his qilyapman. Hech bo'lmasa kortejga biror narsa qo'shinglar. Menda bitta kalaska bor. Ukamnikini ham olsam, ikkita kalaska qo'sha olaman. Kalaska? Ye, kechinglarni bu turishda to'yim to'y emas, alifbe bayram bo'laman deyman. Qayerga ketyapsizlar, qayerga? Oshi yedik, endi tez uyga bormasak ayam urishadi. Shu ayangdan dadang ham qo'rqadi, sen ham qo'rqasan. Jonnangni olaman sizlarni. Hech bo'lmasa bironta kuyov jo'ra bo'lib qol. A endi детский время bo'ldi, bobo. Bitta cho'milib kelib uxlashimiz kerak. Ha, onasini bo'lsa shuncha umrim qiz qidirib o'tgan, yetmaganda qolgan umrimni kuyov jo'ra qidirib o'tkazmasam go'rga edi. Rezinkaday cho'zolmay vaqtli-vaqtli uylasam o'larmidim, o'lab boboycha.